mana finalga ham yetib kelishmoqda. Martin Sreboshkin mehdi. U marra sari intilmoqda. Bir to'xonta aylanadan o'tildi, ammo hamon g'olib aniq emas. Mana o'g'lim atiga to'rtta burilish qoldi, asabiylashma. Bittasini quvib otib, keyingisini quvib otasan. Mana senga. Martin xabarni quvib otmoqda. Chiko va keyingi yana oldinda. Menimcha Martin poygadan chiqdi. Poygaga qaytdi. Va misol ketar. Qanot qoqib uch. Xo'sh kema. Mana hozir Martin kubok sohibi bo'ladi. Iflisdan buni qo'l olmadi. Bu gal senda o'zib ketaman. Qoch yo'limdan. Faqat omon qolgindi. Unga nima bo'ldi? Nima qilmoqchisan o'g'lim? Siz finalga yetib borishingiz kerak. Axir poshim kubogini o'z qo'lim bilan berib yuboryapsan-ku. Meni bir do'stim kubok haqida juda yaxshi gap aytgandi. Foydasiz temir tersak. Dario, axir bu qoidaga zid-ku. Lekin u qoidaga zid hech narsa qilgani yo'q. Nima? Nima bo'ldi? Battar bu ich qora. Bravissimo! Biznikilar yetibdi. Muhimi yerimizdan oqibat armasin. Juda to'g'ri gapirding. Yoqim to'yligini. Bo'la qolsalaringchi. Ko'p kutmasdan kubokni bera qolinglar. Chikozor, chikozor. Hey, mana bu boshqa gap. Negadir olqishlar eshitmayapman. Qani egizaklar, muxlislarim qani? Qani sekinroq, ha? Hoy, qani tasirga tushirmaysizlarmi? Hoy, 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 hoy. Hozir Afineka bilan shartnoma tuzamiz. Chikozor, chikozor. Sizlarga nima bo'ldi o'zi? Hoy, qani gullar? Chiko sizlarda qapa bo'ldi. Hoy, hoy. Rahmat, Jasmo. Arzimaydi. Да что там? Яшасын Маквин, яшасын Кинг.